Ассалому алайкум, мухлисони канали Маъмур Азия. Рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Дар инҷо съёмка кардем молҳои майда, қушқурҳои калон, парчо, молҳои майда майда арзон арзонам гирифтагием. Бузғоло, така, серка, модабиз, модагӯсфанд, қушқурҳои калон ҳамаи намудиш ҳаст. 1000 сомон поёнашам ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шавед. Рафтем видеоро то охир тамошо кунем. 3.5. Бозор чанд ика? Бозор 3000. Шишака ё чори? Қушқорои чори 3.5 гуфтеста, муомила дора, бозор 3000 кадагия. Қушқорои оғҷа навзамин. Ё шишак. Ёро чанд гуфтем? Ё чори. Идишам чория ва ё шишак. Ям ҳамун нарха? Ёшам ҳамун нарх. Ёш чи? Программа ча? Ям чория. Программа да. YouTube да. Ишам 4000. Бозор чанд ика? Бозор 32 33. 32 33 бозор кадагия. Шкорои нормальный. Qo'chqor marg'ochimi? Qo'cha, mana. Барои мода 600 сетша кадестян, 800 бо сетаи дигаша. Хулас хеле арзон, амина 1000 сум поён пурсидагиёда. 600, 700, 800 сума. Неки модаан ино. Ино мода ҳам. Qancha bu? 2 bo'ldi, 2. Oldingizmi? Qo'chqormi? Qo'chqor. Yo'q, qilishimi yo oldingizmi? Oldim, 2000 ga oldim. Yo'q, 2000 emas bu. Bu sovliqlar qanchadan? Sovliq qancha aka? Sovliq. Sovuqlarning narxini aytdan shu o'tar. Ayt narxini. O'zini ham, mana ikkovini ham. Kim ko'rish kerak bularni? Bular Rossiyada akalari ko'radi. Kim akalari? Rahmatulloh degan bor. Rahmatulloh aka, Abdurahmon aka, mana ko'ring ukalaringizda. Sovliqlar nechidan? 17dan, 16dan. 1700, 1600 dan. Ketishi nechidan bo'lyapti? 15, 16. 15, 16 dan sotilyapti. 16 ham bor. Ya bu har bozor bor. Bular qancha? Bular 1000 so'mdan, yechki ham 1000 so'm, bular 1.5 dan. Sovliqlar 1.5, ha? Xo'p, Ne'mat aka qo'l ko'taring. Qanchadan sovliqlar? Sovliq 1.5dan. 1.5dan. Ketishi qanchadan bo'lyapti? Rais bilan. Mana. Akamiz taniganlar laykni ayamaysiz. Ketish qanchadan bo'lyapti? Ketishdan 11.5 12. 11.5 12 dan ketyapti. 1150 1200 moda raftesi. Sotildimi? Ha, 16 dan. Yoshi ham bormi mol qiladigan? Qaysi biri? Ha. Mana. Dandono shabine, holi yosh mol kinidan meshab. Narisham yosh ham. Bular nechidan qilyapti bozor? 12 dan. Bunlar 1200 kadaysiz. Mana bu rais taniganlarim like. Mehmon shudem. Ne chandi bo'sha aka? Peshish 800 Qushqor ha? Qushqor ham dura, moda ham dura. Qushqor moda aralash. Ay 900 sar mesha? Ay 800 so'm sar meshava to 1.5 Barra qushqor moda hammash hast mana. Ha. Ukamiz taniganlar ham like. Optim. Ne kalonosh 1.5 guftasa bu muomila doran. 1.5 sham muomila dora, 800 so'm sham bu muomila dora. Tushirdim. Tushirdim. Dadam qani? Qancha bu? Shu necha so'mga arziydi? Sen necha so'mga arziydi? Sen molda turasan hamisha. Kimniki bu? 12 11 ga arziydi. 12 11 ga. Ha, mana aka. Ketdi. Kimning oti? Kim ko'rish kerak? Abdujabbor tog'am. Abdujabbor aka, yana kim? Abdurahmon aka, yana kim? Aka, Rahmatullo aka. Rahmatullo akang, yana kim? Bo'ldi. Anvar tog'am. Anvar tog'asi. Uni bitta-bitta laykni bosasizlar hammalaringiz. Bu Abdujabbor tog'asi. Dadasi qayerda buni? Shu yerda. Shu yerda. Abdujabbor tog'asi ko'ring mana jiyaningizni. Salom aytayapti. Kim? Rahmatullo. Rahmatullo akasi ham ko'ring, layk bosing. Abdurahmon akasi ham layk. Salomni qabul qilingizlar ukangizdan, jiyaningizdan. Kim? Sohib. Sohib. Sohib akamizga ham salom. Gabi. Mana qushqo'ro. Barra qushqo'r har dusha sevnim azor kutesa. 1750 bu muomila dora. O mana barra qushqo'ro, barra qushqo'roy normalniy. Xo'p, yakini guftesta muomila dora. Har dusha як joya 2600 bozor qilgan. Bular qanchadan? 2800? 28 buda. 28? Xo'p. Buna qushqo'roy navbatimon farbe 28 2800 muomila dora. Shishakmi, chorimi bular? Shishak, shishak. Shishak, ha? Bozor qanchadan qilyapti aka? 24,5dan qilyapti. 24,5dan 2450 2450 so'm bozor qiladi. Xo'p, mana serko. Bunisichi? 1300. Serka ku. Taka serka? Taka buda. Chand puling? 600 kadan надо. 600 kadan mera. Chamhoyin як sola shudaga? 2 sola. Hami? Mayda xelak 2 sola. Parodash ham xela, ha? Parodash ham. Sola buda. Si qushqorcha moda? Qushqoray. Chand kadira? Ila 7.5. 750 so'm kadaga. Ay 1000 so'm poyon ham hast. Tomoshabino bu. Xo'p, mana serko 1200 so'm. Bozor qancha qildi? 900 so'm bozor kursida. Xo'p, mana moda buzo. Qanchadan deyapsiz bular общий? 1500. Bozor qancha qildi? Bozor. Nechidan so'rayapti? 80 qildi. 12 80, 12 isha 900 so'm qadagan har xil narx. Xo'p, mana buzo, moda buzo, moda buzo. 1000 so'm budast, bu savdo meshava. Bozor chand ekan bu? 900. 900 bozor qadagan. Xo'p, mana serko. Necha yashar bular? Bular chori sarka. Ha, chori buda. Serkoy chori 2000 ya bu muomila dora. Bozor qancha qildi buni? 1.8. 1800 bozor qildi. Bu qancha? Takami serka? Taka. Taka 1500 so'm. Mana. Buni bozor qancha qildi? Bozor ming qilyapti, 1200. 1000 so'm, 1200 so'm bozor qiladi. Xo'p, mana. Taka budas. Takay kal 1200 guftena? 1200 muomila dora. 1000 so'm bozor qadagi. Chanda joy pul girish? O, chanda meting? 1000 so'm, ha? 1000 so'm joy pul girish. Xo'p, mana. Takara bering. 2000 budas muomila dora. Bozor qancha qildi buni? 1800 bozor qadagi. Rost qo'shadi. Necha yashar bu? 4 yashar va serkay cho'ri. Xo'p, 3000 gutesta muomila dora. Bozor 2000, 200, 300 qadagi. Serkay ishbek. 3000 meni savdo mesh. Xo'p, mana sovliqlar. Chori panji sovliq. Narxi qancha bularning? 1500 дам 1500 сумӣ мода гӯсфандо барои молкиния 1500. Ketishi nechidan bo'lyapti? Pesh peshi 1600 1700 фурӯхтагиян. На чиваланго 800 сумӣ будааст. Urg'ochi bular a? Moda будааст 800 сумӣ чиваланг.